Assalomu alaykum do'stlar, bugungi videomizda tanga to'plab, tangani rublga aylantiradigan ilova topdik. O'sha ilovani bugun obzor qilib o'tamiz. Qani ketdik. Bu ilovada siz tanga bosish orqali har bitta 3000 ta tangangiz uchun 1 rubldan pul beradi. O'sha pulni siz xohlasangiz o'yin o'ynab ko'paytirishingiz mumkin. Mana bu yerlarda har xil o'yinlar bor. O'shalar orqali o'sha 1 rublingizni 2 rubl, 3 rubl, 4 rubl qilib olishingiz ham mumkin. Mana shu Drexel joyiga o'tganimizdan keyin o'yinlar joyiga mana tepada akkaunt kiritadigan joyi bo'ladi. O'sha akkauntlaringizni kiritib olasizlar, Gmail, boshqa narsalarni kiritib, mana shunaqa akkaunt kiritganlaringlardan keyin sizlar bemalol bu ilovadan foydalansanglar bo'ladi. Bu ilovada yana nimalar qilsa bo'ladi? Xohlasangiz bu ilovada tangani qo'l bilan bossangiz bo'ladi. Xohlasanglar Play Marketda auto clicker yuklab olib, mana shunaqa tezroq bosadigan qilib qo'ysanglar bo'ladi. Mana shu auto clickerni qo'shib olib, tangani tezroq bossanglar ham bo'ladi. Men hozircha auto clicker просто ko'rsatib o'tdim. Bu ilovada yana har kunlik задания lar bor, har kunlik beradigan bonus tangalar bor, o'shani ham olib borasizlar. Va bu yerda open case qilsanglar ham bo'ladi, xohlasanglar. Keyin har kuni bir marta aylantiradigan bonus baraban ham bor. Bu yerda xohlasanglar 1000 tanga, 2000 tanga, 50 000 tangagacha ham boradi. Xohlasanglar open case qilib ham nima qilsanglar bo'ladi. Bu yerda esa siz rublga aylantirib olasiz tangalarni. Men hozir 455 mingta tanga to'plaganman. O'shani hozir qancha rubl chiqishini ko'ramiz. 151 151 rubl bo'ladigan hozir man ishlagan tangam. Bu tangani man 2 kun davomida to'pladim. Har kuni 1 soat, 1 soat kirib oldim. O'sha siz ham har kuni kirib vaqtingiz bo'lganda mana shunaqa tangalarni to'plab olishingiz mumkin. Bu yerga boya akkaunt kiritganda kiritadigan joyda login joyiga yozadigan nimani yozasizlar, loginni yozasizlar. Bu yerda do'stlaringizni ham qo'shib, tanga do'stlaringizni qo'shganingizga ham tanga beradi. Mana shunaqa ilovani qayerdan topamiz desanglar, mani Telegram kanali, Telegram личка mga yozasizlar. Kuchukcha Livan 0800 личка m. O'shanga yozasizlar. Mani bitta shartim bor. Sizlarga manga tanga deb yozganinglardan keyin men sizlarga bitta bot tashlab beraman. O'sha botga obuna bo'lib, obuna bo'lgan qo'shilganingizni skrinshotini tashlaysizlarda, keyin men sizlarga mana shu botni tashlab beraman. Shu bot orqali siz har doim rubl ishlab olishingiz mumkin. Videomiz yoqqan bo'lsa, layk va obuna bosib keting. Давай.